asalomu As alaykum efida taraqqiyot formasi ko'rsatuvini ikkinchi qismi tart olgan navbatdagi soatda e'tibor bilan kuzatayotgan bol bo'lganingiz u ham bo'ladigan bo'lsa ixtirolar mavzusiga yondashyapmiz to'g'irog'i ixtirolar ularning egalari bugun va bugungi kunda ularga qilinayotgan e'tibor va sharoit biz talablar to'g'risida ko'p gapiramiz ko'pgina mana hozir ko'rsatuvni birinchi qismida ham biz ixtirochilar bilan gaplashishga muvaffaq bo'ldik qolganlar yana o'z fikrlarini davom ettirishadi lekin barcha narsa baribir birlamchi bo'g'inga borib taqaladi nima ilm qilaman kashfiyot qilaman degan odamga laboratoriya kerakda bugungi kunda bizni endi o'zimiz ishlayotgan muhitga bog'laylik bugungi kundagi bizaga shu laboratoriyalar ilmiy salohiyatimizni namoyon qilishga yetarmikan to'g'risini aytish kerak hozirgi kunda e, men ishlab turgan e, tashkilotni oladigan bo'lsak qanaqadir laboratoriya sharoitini biz o'zimiz turli xil grantlar doirasida yaratib oldik lekin bitta narsani aytaman shu institut tashkil etilgan yili juda katta ilmiy laboratoriya qilish bo'yicha bir qancha shu o'sha loyihalarni hujjatlarni qilganmiz lekin qaysidir byurokratik to'siqlar o'sha davrdagi byroktik to'siqlar orqali bu narsa amalga oshmay qolgan lekin hozirgi kundagi yaratilayotgan sharoitlar oqibatida biz sekin sekin laboratoriyamizni yangilab boryapmiz ochig'ini aytish kerak masaan osha koreya grantini oldik angliya grantini oldik mana innovatsion rivojlanish vazirligini hozir bitta yana grantini olish arafasida turibmiz bu yangi shu o'zbekistonda yangi tish pastasi formulasini yaratish orqali va bunga ketadigan demak ilmiy laboratoriyalar ham o'sha smetasida kiritilgan u xudo xohlasa shu innovatsion rivojlanish vaziri hayat kengashi darajasigacha keldi agar o'tib moliyalashtiriladigan bo'lsa o'sha yerga mana kerakli laboratoriya olish mumkin chunki mana shu hozirgi kunda o'zgarish bo'lgan ularni moliyalashtirish qirq foizgacha bo'lgan mablag'ni laboratoriya asbob uskunalarga reaktivlarga yo'naltirish mumkin va shu bilan birga yana o'sha davlat xaridlari to'g'risida qonundan belgilab ketilganki ilmiy ishlanmalar uchun yo'naltirilayotgan o'sha şey, nimalar pullarni demak to'g'ridan to'g'ri tendersiz ham olish imkoniyatlari yaratilgan yani, o'sha şey, reaktivlar ko'pincha kerak bo'ladi va to'g'ridan to'g'ri shartnoma o'sha xorijdagi kerak bo'lsa ishlab chiqaruvchilar bilan shartnoma qilish orqali amalga oshirish mumkin buni balkim ko'pchilik bilmasligi mumkin lekin e, bu shu reaktivlarni olib kelishdagi qiyinchiliklarni oldini olish uchun yaratilgan imkoniyatlar to'g'ri aytyapsiz bugungi kunda hattoki mana o'ttizdan ziyod oliy ta'lim muassasalariga moliyaviy va akademik mustaqillik berildi buning negizida ham aynan o'zini moddiy texnika bazasini <coughs> ham <coughs> rivojlantirish <coughs> <coughs> ham takomillashtirish kabi ustuvor vazifalar olgan bo'lsi niyai to'g'rimi to'ppa to'g'ri aslida bu e, nafaqat shu e, nima deydi ilmiy texnik tomondan balkim akademik <laughs> mustaqillik ya'ni o'zini e, demak olimlari tomonidan yaratilgan darsliklari yoki ya ilmiy <laughs> e, risolalar monografiyalar ularni ham kerak bo'lsa o'zini kollegial organi ya'ni o'zini kengashida tasdiqlash vakolatlari berildi undan hmm. tashqari shu ilmiy laboratoriyalar yaratish ilmiy maktablarni yaratish bo'yicha u yerda topshiriqlar ketgan e, buning uchun endi de, shu e, demak ilmiy yo'nalishda faoliyat olib borayotgan shu rahbar xodimlari prorektorlar deymiz yoki kafedra mudirlari bu yo'nalishda ham ozgina harakat qilish kerak shunchaki e, bizda laboratoriya yo'q degan bilan hech kim olib kelib qurib bermaydi buning uchun ular o'sha xorij tajribasini o'rganishi kerak bo'lsa xorijiy komandirovkalarga borishi u yerdagi laboratoriya ko'rib kelishi va o'zbekistonda hozirgi kunda kerak bo'ladigan ya'ni ehtiyoj bor bo'lgan sohani rivojlantiradigan laboratoriya asbob uskunalarni günələrini... texnik parametrlari bo'ladimi ishlab chiqaruvchi kompaniyalarni hammasini ma'lumotini yozib turib o'sha smetaga kiritadigan bo'lsa o'ylaymanki hozirgi kunda bu sharoit bor lekin bu narsani qilish uchun ham hammamiz ham haligi turib borib ishlagimiz kelayotgani yo'q buni ham tan olish kerak chunki xorijniki degani bu hamma vaqt ham sizu bizga ma'qul keladigan narsa degani emas hech kim eng zo'rini kelib sizga qurib bermaydi to'ppa to'g'ri o'zimiz o'oz gap gapiraylik to'g'risida chunki uning uchun olimlarni o'zi ham avvalambor bizga nima kerakligini tushuntira oladigan darajadagi bilimga ega bo'lishi kerak lekin o'z navbatida olimlar ham ixtirochilar ham bugungi kunda ba'zi bir masalalarda qanday desa bo'ladi yer depsinib qolmayaptilarmi Ya'ni kim ba'zi bir paytda xalqaro e'tirof to'g'risida gapirdik biz yuqorida to'g'rimi e, bizni ilmiy ishlanmalarimiz e'tirof etilyaptim deb e'tirof etiladigan bo'lsa bizni yurtda uni davom ettirish masalalari qanday va bu maktabni shakllantirish uslubiyoti nuqtai nazaridan travmatologiya ortopediya institutlari hozir o'zbekistonda ishlayapti unig filiallari bizni samarqand viloyatida bor boshqa xorijiy <iongülüyor> tajribaga asoslanib o'sha joydan ma'lum narsani o'rganib o'zimizga kiritadigan bo'lsak xorijiy travmatologiya ortopediya ilmiy tekshirish institutlarida o'sha faoliyatning yoni yonida kichik bo'lsa ham ishlab chiqaruvchi zavodchasi bor <laughs> masalan o'ziniki faqat ilmiy g'oya yetuk ilmiy xodimda emas o'sha joyda ishlayotgan amaliyotchi vrachdan ham ilmiy g'oya tug'ilishi mumkin o'sha g'oya tug'ilgan vaqtida yoki ilmiy xodim tomonidan umuman mutaxassis tomonidan o'sha g'oya tug'iladi qachonki operatsiya jarayonida bemorlarni davolash davomida ma'lum bir qiyinchiliklar yoki ma'lum bir asbob uskunani noqulayligi yoki o'sha asbob uskunani yetishmovchiligi yoki shunday bo'lsa shunday bo'lsaki hozir qulayroq bo'lar degan fikr uyg'onishi mumkin o'sha narsani men o'ylaymanki o'sha xorij tajribasiga asoslanib o'zimizda ham kichik kichik ishlab chiqaruvchi o'sha shifoxonani qoshida ishlab chiqaruvchi zavod zavodcha bo'lsa o'shanda kam miqdordagi bitta ikkita ekzemplyar ishlab chiqarilsa ham o'sha narsadan o'sha moslamadan yoki suyaklarga qo'yiladigan implant deymizmi yoki o'sha plastina deymiz shurup deymiz shulardan ishlab chiqarsak keyingi qolgan hujjatlashtirishlarni davom ettirib ketsa bo'ladi <coughs> elzarev institutida alohida patentovodlar ishlaydi undan tashqari опытный zavodi bor <coughs> menda fikr tug'ilib qolsa suyakni sinig'ini davolayotganda plastina shurib qo'yayotganda davolayotganda o'zimda fikr paydo bo'lib qolsa chiqib o'sha patentavodga uchrashaman o'sha chizmalarini texnik xodim mendan yaxshi biladi baribir <coughs> meditsina xodimidan e, men fikrimni g'oyamni aytaman uni o'sha ishlab chiqaruvchi o'zining zavodida ishlab chiqarib o'sha eksperiment qilib hayvonlarda dastlab o'rganish mumkin o'rganib chiqiladi demak bu qo'shimcha ilmiy salohiyatni oshishiga ham zamin yaratadi to'g'rimi faqat bu ishlab chiqarish ishchi o'rnidan tashqari bu mamlakatni nomini chiqaradigan yoki tibbiyot klasteriga asos soladigan yo'nalishlar hamdirs shunday deb hisoblayman bizda bormi imkoniyat shuni qilishga bizda qilishga imkoniyat bor endi qilishimiz kerak deb hisoblayman yaxshi <laughs> fikr yangradida agar shu narsani qiladigan bo'lsak biz markaziy osiyoda haqiqatdan tibbiyot habiga ham asos qila olamiz chunki bugungi kunda biz juda ko'pgina fikr bildirayotganimiz hattoki mana yuqorida gap boshlagan edik implantologiya masalalari bo'yicha sun'iy tishlar deb ataymizmi bularni yoki sun'iy o'zingizniki bo'lgan sun'iy go'zallik moslamalarimi nima atasak to'g'ri bo'ladi endi o'zi implant o'zi nomi hu dunyoda tan olingan xalqaro nomi bor implantlar tish implantatlari deyiladi o'zi implantlar hamma joyda ko'p ishlatiladi organizmda asosan misol uchun travmatologiya sohalarida ham yoki yani, boshqa umuman taich harakatlanish sistemasida o'sha tiklash borasida yoki ushlab turish borasida shu implantdan foydalaniladi bizni vaziyatimizda xuddi shunday o'sha yo'qotilgan tishni o'rnini tiklash uchun <laughs> sun'iy bir ildiz desak ham bo'ladi implantlardan <laughs> foydalanamiz o'zi umuman foydalaniladi va hozirgi paytda judayam keng turlari bor judayam keng turlar ishlatiladi e, lekin hammasini o'ziga yarasha yaxshi yomon tomonlari bor endi biz e, o'zimizda shunaqa bir g'oya paydo bo'ldiki bu yuqorida aytib o'tganimizdek fikr paydo bo'ldi shu o'zimizniki bo'lsa va o'sha dunyoda bor bo'lgan implantatlarni o'rganib chiqqanimizdan keyin albatta hamma yangi narsa yangi narsa bo'lisidan oldin undan oldin nima qilingan o'zi shu soha yo'nalishi bo'yicha nima ishlar qilingan shularn hammasi o'rganib chiqilgan shuni hmm. hisobiga biz o'rganib chiqqanimizdan keyin o'sha şey, implantantlar bilan tiklash borasida ketadigan uzoq vaqtni qisqartirish oldimizga ko'p maqsad qilib qo'ygan edik shu maqsadlarni amalga oshirish uchun shu bio implantlarimizni suyak ichki qismini tezroq o'sha suyak bilan birikishini tezlashtirish maqsadida biofaol qoplama bilan qoplaganmiz bu bizni o'sha novhov hisoblanadi o'sha biofaol qoplama o'sha suyak bilan bo'ladigan o'sha birlamchi kontaktni o'zida osha organizmga o'zinikiday qabul qilish imkoniyatini yaratib beradi va qolaversa shu yallanishga qarshi va boshqa tez bitishga olib keladigan tez tiklanishga olib keladigan sharoitlarni yaratib beradi bu esa o'z navbatida bemorlarni o'sha tisizlik bo'ladigan vaqtini qisqarishga va tezroq sha chaynov gapirish nutq kerak bo'lsa hayot darajasini sifatini o'z vaqt joyiga qaytarishga turtki bo'ladi yordam beradi farhodjon aka o'zbek milliy implantologiya markazi to'g'rirog'i maktabi to'g'risida gapiradigan bo'lsak hali ko'p bo'lgani yo'q buni tashkil etilganligiga nari borsa o'n besh yil ha undan oldin boshlangandir harakatlar to'g'rimi endi to'g'ri o'zi oldin g'oyalar bo'lgan oldin bir qanaqadir takliflar bo'lgan lekin eng shu rivojlanish darajaga chiqqani shu ikki ming o'n ikkinchi yildan boshlab biz o'sha o'zimizni shu loyihamizni eng endi endi birinchi qadamlarni qo'yganmiz o'sha eng birinchi paytda ikki ming o'n uchinchi yili biz o'sha tish implantantiga patent olganmiz uh -huh. birinchi implantatimiz bo'lgan keyinchalik bu implantalogiyani rivojlantirishimiz tish implantologiyasini rivojlantirish natijasida o'sha bunga ketadigan o'zini maxsus qo'shimcha qurilmalari ha haqida keyinchalik mana hozirgi eng katta yangiliklarimizdan biri bu biofaol qoplamaga o'zimiz ixtiro qilib va shuni hozir qoplash usulini ham ishlab chiqdik va hozirgi paytda biz shuni amaliyotga joriy qilish arafasida turibmiz men narxini so'rashdan avval bir savol bilan murojaat qilmoqchimanda bugun aynan milliy implantologiya borasida fikr yuritilgan paytda eng katta e'tibor nimaga qaratilyapti keyin narxni so'rayman eng katta e'tibor o'zi umuman implantologiya sohasida albatta buni natijadorligiga qaraladi ya'ni qanchalik darajada og'riqsiz bitishi y qanchalik qilishi tez bitib ketishi va qancha uzoqa o'zligida qabul qilishi xuddi shunday endi narx qaysi ma'noda avvallar ham farhodjon aka shu tish shifokoriga stomatologga borgan paytingizda taklif qilardi germaniyaniki bor janubiy koreyaniki bor xitoyniki bor yoki rossiya federatsiyasiniki bor narx ham shunga mutanosib ba'zi bir paytlarda hattoki bir bir yarim million ham farq qilgan ishlab chiqaruvchiga qarab demak narxiga keladigan bo'lsak <coughs> o'rtacha agar narxni oladigan bo'lsak end hamma juda har xil o'sha aytganingizdek ishlab chiqaruvchsiga qarab boshqasiga qarab o'rtacha misol uchun uch million uch yarim million atrofidab oladigan bo'lsak hozir import qilinayotganlarni bizniki agar серийный производство deydi agar misol uchun shu narsani tasdiqlab 'sha serniy agar chiqaradigan bo'lsak albatta narxni bir to'rt besh marta bir kundan ham pastroq qilish hozir harakatdamiz hattoki bark kundan ham ko'proq bo'lishi mumkin va hozir endi bu ishlab chiqaish ko'lamiga qaraladi demoqchiman qanchalik rishlab chiqarish darajsini yo'lga qo'yib qanchalik miqdori ko'paydigan sari hozir lekin hozir ham hozir aytishim ishonch bilan aytishim mumkin kamida uch to'rt marta arzon bo'ladi a lekin keyingi shu eng yuqori etap ya'ni juda katta bir partiyalarda chiqaradigan bo'ladigan bo'lsak bu son yanayam kamayadi yana ham hamyonbop bo'ladi va biz shunaqa darajaga erishmoqchimizki mana misol uchun stomatologga bordiniz plomba qo'ydirmoqchisiz masalan plomba qo'yish kerakmi plomba qo'yish kerak bo'ldi qo'yaveramiz hozir shunaqa darajaga yetmoqchimizki implantatologiya ko'rsatma bormi ha bor bo'ldi qo'yamiz qo'ying odamlar qo'rqadi juda yam qimmat yo endi baribir tushuntiriladi to'g'ri qo'rquv o'zga jismda baribir u qanday moslashib ketadi suyakni bituvchanligi qanday bo'ladi keyin inson organizmiga umuman uh, uni uh, ruhiyatiga qanday ta'sir qiladi degan savollar hali ochiqlikcha qolmoqdada implantologiya bo'yicha juda to'g'ri juda to'g'ri biz o'sha uh, tish implantatini uh, birinchi o'sha uh, ixtiro qilishimizdan oldin taklif qilishimizdan oldin albatta uh -huh. birinchi o'rinda inson organizmiga zararsiz bo'lishi kerakligi birinchi o'ringa qo'yilgan ya'ni bu narsa o'sha dunyoda qanaqa materialdan foydalanayotgan bo'lsa osha organizmga qanchalik darajada indefferent ya'ni hmm. reaksiyaga kirishmaydigan organizmga birikib ketadigan bo'ladigan bo'lsa o'sha materiallardan foydalanganmizva mana shu materialni yana ham xususiyatini oshirish uchun shu jarayoni astiintegratsiya ya'ni suyaka birikish yani jarayonini yana birik uh ham -huh. yani kuchaytirish maqsadida o'zimizni mahalliy xomashyodan befaol qoplama yaratganmiz bu qoplama o'sha suyakni hosil qiluvchi hujayralarni o'ziga biriktirib jarayonni tezlashtirib beradi shu jihatdan o'ylaymizki natijamiz ham bor mana eksperimental klinikaatijalarimizdan bemalol ayta olishimiz mumkin xorijiy ishlab chiqaruvchidan endi zo'r deyolmasligimiz mumkin lekin ulardan qolishmaydi shifokorlarni bugungi kunda stomatologlar to'g'risida aynan gap ketyapti xorijlikdan kam joy aynan yo'qligini e'tirof etishyapti hattoki xorijliklarni o'zi ham tibbiyot turizm paydo bo'lgan kelib davolatib tish qo'ydirib keyin ketishyapti bu e'tirof menimcha to'g'ri juda to'g'ri man o'zimni ham tajribamda ko'p bo'ladi mana o'zimizda ham bemorlarimiz bor kanadadan kelib masalan yani endi kelib biznii masalan amerikalardan kelib masalan qo'shma shtatlardan kelib endi yaqin davlatlar shundoq ham o'zi yaqin kelishadi aytganingizdek ishlarini davolatib dam olib o'sha yaqinlari qarindoshlarini ko'rib ketganda ham arzonga <laughs> tushadi chunki o'iz markaziy osiyoni ko'pgina davlatlarini avtomobillarini ko'rib qolamiz aynan stomatologiya e, poliklinikalarini oldilarida ko'p turgan bo'ladia demak aytamiz e, tibbiyot e, aynan turizmi bizga sekin sekin kelajakda haqiqatdan yaxshi narf olib keladi lekin mutaxassis ham zo'r bo'lishi kerak to'g'rimibaxtiyor aka to'ppa to'g'ri chunki <laughs> <laughs> bu holat mana yuqorida aytganngiz asosan bu ko'proq shu aqsh yoki ne, kanada davlatlari qayerda o'sha şey, stomatologiya bo'yicha страховка deymiz boyagi sug'urta yo'q davlatlarda juda qimmatga tushadi chunki bitta shu aytaylik og'iz bo'shlig'ida bir to'rta tishingiz davolatam desangiz o'n ikki ming on besh ming dollarga chiqib ketadi u bizga kelib qildiradigan bo'lsa ming dollar ham bo'lmaydida endi uzog'ini olib qaraydigan bo'lsak shuning uchun bu narsalarni endi hozir mana ochig'i telemeditsina rivojlanib ketyapti bu telemeditsina stomatologiyada ham biz o'zimiz ham stomatolog sifatida shu amerikada kanadadai o'rtoqlarimiz og'aynilarimizni og'iz boshlig'ini ko'rib shu yerdan e, tavsiyalar berib ularga qaysidir ma'noda yordam ko'rsatib turibmiz va mana yaqindagi prezidentimizni shu tibbiyot xodimlari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda ham e, alohida urg'u berildiki bu narsa ham kelajakda nafaqat tibbiyot turizmi balki telemeditsinham rivojlantirishimiz kerakligini yana bir bor isboti bo'lib turibdi gapingizni <laughs> davom ettirasiz u ham bo'lgan bo'lsa bizni hozir mana bu jihozlar diqqatimizni tortdi vaga bizni mana yuqorida farhodjon bilan bizga aytgan E, implant implant mana shu bo'ladi ishga kiritiladigan turi turi turlari Turlar. Turlar ko'pku endi to'rtburchak moslamalar hmm. e, lekin mana shu ko'rinishda bo'ladi bular nima marhamat agarda imkoniyat bo'lsa bu yoqqa chiqishingiz mumkin mana dilshod aka bu yerda demak biz innovatsion rivojlanish vazirligini grantini yutib olgan edik urgut tumanida samarqand urgut tumanida va toshkent viloyati ohangaron tumanida telemeditsina innovatsion telemeditsina xizmatini tashkil qilish mana bu yerda ko'rib turgan uskunalaringiz bu misol uchun mana otoskop quloqni ko'rsatadi daqiqa ko'rsatib boraman bitta bittadan mana bu dermoskop teridagi turli xtoshmalarini ko'rsatsh ko'rsatish mumkin mana bu misol uchu quloqniki ha bu quloqni mana bu misol uchun peshob analizi uchun masalan qon analizi uchun spirometr deymiz haligi nafas olishi termometr ekg va hokazo uskunalar ko'rsatilgan bu yerda bular masalan kichik klinikada kichik mobil klinika bu bitta sumkaga joy bo'ladi hammasi avstriya texnologiyasi asosida qilingan va buni barchasi mana demak tizimga kiritiladi va demak internetda bu butun ma'lumotlar paydo bo'ladi va masofada turgan shifokor mm -hmm. bularni ko'rib turib o'zini demak maslahatlarini bera oladi bu nimaga kerak bilasizmi masalan hozirgi kunda bizda mana sog'liqni saqlashda bitta katta muammo bor ya'ni, yani uzoq uzak... mm -hmm. tumanlarimizda yuqori malakali mutaxassislarn yetishmasligi bor mm -hmm. lekin biz u yerga bitta yuqori malakali mutaxassis olib borib qo'ya olmaymiz nega chunki u yerda aholi soni kamligi u yerdagi mayli tan olishimiz kerak e, aytay o'sha kommunikatsiyalar unchalik rivojlanmagan bo'lishi mm -hmm. mumkin boshqa lekin bu narsa shunga yechim bo'lyaptiki endi yuqori malakali mutaxassis u joyga borib o'tirish shart emas biz u yerda klinika tashkil qildikki o'sha yerga bemorlar keladi biz ularni ma'lumotini yig'ib turib masofaga bu <im> toshkent shahriga samarqand shahriga yoki kerak bo'lsa hozir mana turkiya davlatlari hindiston amerika qo'shma <im> shtatlari koreya kabi davlatlarga biz ma'lumotlarni jo'natib turib u yerdan tavsiyalarni olib ularni davolash rejasiga o'zgartirish kiritish bo'yicha ishlar qilinyapti bu mana pandemiya davrida judayam bir bu narsaga ko'p ishimiz tushdi lekin e'tibor qilgan bo'lsangiz aksariyat joylarda shunchaki video konferens <im> aloqa dan foydalangan holda bu narsani amalga oshirish lekin telemeditsina aslida faqatgina video konferens aloqa emas mana shunaqaga o'xshagan turli xil asbob uskunalarni kompyuterga bog'lagan holda internet orqali demak ma'lumotlarni uzatishni tushunishimiz mumkin hozirgi kunda bu narsa e, amaliyotga ki joriy qilingan o'sha urgut tumanida ishlanmoqda va turli xil o'sha kam ta'minlangan oilalarga yoki o'sha temir daftar ayollar daftariga kiritilgan e, aholimizga bepul xizmat ko'rsatish o'sha yerda tashkil qilingan bu narsa aslida uh, shu amerika qo'shma shtatlari ko'proq avstraliyada ko'proq rivojlangan chunki davlat katta boyagi hamma joy aholi tarqoq yashaydi mobil xizmat ko'rsatish mobil xizmat shunday oilaviy shifokor to'g'risida gap ketyapti shunday Shun bizda esa o'sha yuqori malakali mutaxassislarni tuman darajasida olib borib o'tirish ehtiyoji yo'qoladi yoki o'sha joydagi bemorlarni toshkent shahriga bo'lgan oqimi keskin kamaysdi olis hududlarga olis hududlarga bu joriy qiliyapti ham chekka hududlarimiz bor kirib borish qiyin bo'lgan hozir men siz gapirayotgan paytingiz unumli foydalanib o'zimdagi haroratni o'lchab oldim va boshqa qurilmalarni hammasini lb kord ishlayotganligini siz gapirgan paytda ishlatib ko'rdim demak bu bugungi kunda haqiqatdan ishlaydigan albatta mana manailari hammasi ishlabiyoqilgandan ham ko'rinib turibdi hozir turidi horpiramet hammasi hiqarib beribdi hammasini chiqarib beradi ma'lumotlar mana dermoskop otoskop hammasi ma'lumot keladi keyin buni jo'natish mumkin bo'ladi bitta itisoslashtirlgan klinikaga msol uchun kardiologiya markaziga urologiya markaziga to'g'rimi hozirgi kunda biz o'sha shifokorlar bilan keyin maslahatlashdiiz albatta biz hozirgi kunda o'nga yaqin respublikadagi oliy ta'lim muassasalari o'sha tibbiy oliy ta'lim ularnin klinikalari va ixtisoslashgan markazlar bilan shartnomalar qilib qo'yganmizki endi ularni o'sha professorlari olimlari olis hududga borib o'tirish shart emas mana bu texnologiyalar orqali masofadan o'zini ish joyidan kerak bo'lsa uyidan turib ularga o'zini xizmatini ko'rsata <laughs> olishi mumkin va biz ularni xizmatiga yarasha kerak bo'lsa moddiy rag'bat ya'ni ular <laughs> bilan hamkorlikda <laughs> ya'ni ularga pul ham kerak bo'lsa beryapmiz buni o'rta bo'g'inda xizmat qiluvchi tibbiyot xodimasi bemalol boshqara olad albatta buni aslida o'rta o'sha tibbiy xodim hamshiralar bemalol boshqarishi mumkin ba'zi bir davlatlarda masalan hamshiralar ham bemor bilan birlamchi muloqotd ruxsat berilgan o'sha vob vrach ya'ni nima deydi oilaviy shifokor demak buni boshqarishi mumkin mutaxassisga yuborish mumkin bemalol demak har tomonlama aholini muhofaza qilish uchun keng ko'lamli dasturni ijrosini qayt ma'qul bo'lagi bo'lsa qay yo'sini ma'qul bo'lagan bo'lsa shundan un foydalanish albatta bu yerda hozir endi ba'zi kattaroq uskunalarimiz masalan ultra tovuh apparati yoki ega ularni olib kelmadik lekin ularni ham to'g'ridan to'g'ri bog'lab turib masofaga uzatib berish imkoniyati mavjud rahmat kattakon biz yana ishlanmalar to'grisida fikrmni davom ettiramiz rahmat kattakon joyigizga egallashingiz mumkin mana shu ajoyib qurilma bizni diqqatimizni halidan beri tortyaptida bu grigittonni ismi nima novamin novamin nominoi jamoamizn nova robotics yangi yulduz paydo bo'lsa o'sha nova deb aytishadi biz ham o'zbekistondagi robottexnika sifatida o'zimizni bir yangi yulduz deb o'ylab turib nova robotics deb ataganmiz va bu multi olingan ko'rinish ai multfilmidan to'ppa to'g'ri o'shani подушкаi neva noamini deb atadik bu robot kotiba odam kelganda so, kutib oladi ya'ni assalomu alaykum taraqqiyot formulasiga xush kelibsiz deb har bir mehmonni kutib olsa ham bo'ladi va human tracking kamerasi bor odamni orqasidan kuzatib va video audio tasvirlarni onlayn tarzda ko'rishingiz mumkin va bu robot orqali gaplashsangiz ham bo'ladi intellekti bormi yo'q siz boshqa davlatdami boshqa joyda bo'lib turib kamerasi orqali gaplashsangiz bo'ladi ha muloqot qilib berishga bu maydon yaratib berar ekan to'g'rimii faqatgina kutib kuzatib oradi bu uh, bu versiyasi xuddi shunaqa bu cho'mchakbob uh, robot hisoblanadi yeah. uh, undan tashqari katta robotlarimiz bor robot git va robot ofitsa to'g'ri bor edi ular orqali gaplashsa bo'ladi albatta sun'iy intellektda emas afsuski hozircha uh, lekin shu uh, ma'lum bir bazada gaplashsa bo'ladi demak qadam tashlandi bugungi kunda robotlarni yangi avlodini taqdim etish orqali biz turli sohalarda ularni o'rni va ahamiyati to'g'risida fikr bildiryapmiz xo'sh nechi darajasi mahalliylashtirilgan keling shu bo'yicha gaplashamiz ya'niki kotib to'qson foizsa ham bo'lsa kerak ya'ni teklo sтекло o'zimizda ishlab chiqariladi qolipini o'zimiz ishlab chiqaramiz qolipi ham turin politexnika universitetida ishlab chiqariladi faqatgina elektron komponentlari u chet eldan olib koramiz hozircha hozircha chunki bizda bugungi kunda mamlakatimizda aynan yuqorida ham aytdik it park yoki texnoparklarni rezidenti bo'lgan holda ish qilish mumkin va bugun shunga juda ko'p imkoniyat bor xuddi shunaqa faqatgina mana o'zizni hamkor talaba do'stlaringiz bilan birgalikda yo'nalishlarni bo'lib olib shu narsalarni o'zimizda mahallalashtirish bo'yicha uh, fikrlar paydo bo'lmadimi endi hozirgi paytda faqat shu uh, o'zimizni robotni uh, ko'proq uh, upgrade qilish uh, yangilash ustida ko'proq ish olib boryapmiz sekin sekin mahalliylashtirish ham yo'q men aytayotganim shuni miyasini buni komponentlarini sekin asta sekin o'zimizda ishlab chiqarish orqali balkim milliy e, robottexnika segmentida sizlar lider bo'lib olarmidinglar bo'lishi no, mumkin endi faqat mikrokontrollerni olib kirib turib o'zimiz programmalashtirshgaiz uchun hozir mikro kontrollerlarni ishlab chiqarishga qo'l urmay turibmiz chunki u narsani ishlab chiqarishga yetuk bo'lgan bizda ishlab chiqarish quvvatlari yo'q deb boshlasak to'g'ri <laughs> bo'ladi nima qilamiz aldab chunki mikrosxemalar bilan birgalikda bog'liq ishlanmalarda aniq mexanika aniq uh, klientni fan talab qiladi kerakd xaridor hajmi ham ko'p bo'lishi kerak u ham borda bu hozir men uh, ko'pgina skeptiklar gapirgan gapni gapirmoqchi emasman bu siz yaratgan narsa orqali qancha katuba, kotib va kotibalar ishsiz qoladi yoki qancha ofitsiantlar shuni orqasidan e, kun ko'rardi bizda bitta narsa borda ixtirolar qilinsa borki darrov odamlar to'g'risida fikr yuritamiz e, boshqacharoq aytamizda qancha odam shuni orqasidan qora qozonni qaynatayotgan edi deb endi tushunamiz lekin biz uchun birinchi darajada bugun ilmni rivojlantirish yangi yangi ufqlar ochilyapti bugungi kunda oldimizda to'g'rimi <laughs> <laughs> ularni <Bu gülüyor> egallash kerak o'zida ham yetta ish joyi yaratilgan yettita odam yettita talaba ish bilan ta'minlangan va bu robot odam kotibani bo'shata olmaydi hozircha chunki baribir kotiba qilgan ishni robotlar hozir hozircha bajara olmaydi lekin bu ko'proq marketingga od ya'ni bir aytaylik faqat kotiba sifatida emas ko'proq salonlar olishadi avtosalonlar kirib kelganda sizni odam emas robot kutib olsa уже o'sha turgan avtosalonni darajasi ancha teparoq ko'tariladi desa ham bo'ladi chunki bir yangilik yangilik haqiqatdan sizni gapingizga qo'shilaman kirib kelgan odamda tashqi vizual ko'rinishda o'zgacha bo'ladi ya'ni ha juda qimmat kompaniya ekanda mana bu kabi qimmat qimmat robotlari olib kelib joylashtirib qo'yishdi uni ahamiyati yo'q qanchaga tushishini men hozir tijorat siri bo'lganligi uchun men buni narxini so'ramay qo'ya qolay chunki qiyin masalada ertaga hoziruni muqobili a shuni aytmoqchimanda sotish narxi qanchada bo'ladi besh yarim million so'm shu hozir turgan bazaviy variant men hozir shuni korxonamga olib ketsam besh yarim millionga siz menga dasturlar tayyorlab berasiz unig ichiga k gaplari kinstruksiya gaplari siz aytgan xohlagan gaplaringiz o'nta aytaylik so'z o'nta trek yozilgan bo'ladi va xohlagan paytingiz salomlashishni o'zgartirib o'zingiz ishlata olasiz uni ko'paytirish mumkinmi o'ntadi yuzta ham qilsa bo'ladi bir suhbatlashgim kelib qolsa deymanda bo'ladi endi shuni ustida ishlayapmiz hozir katta robotimiz ko'zlari orqali his hayajonni ifodalay oladi boshni silasangiz ko'zlari bir kichiklashib unga yoqayotganligini ayta oladi undan tashqari agar xonada shovqin baland bo'lib ketsa yoki odam bir biri bilan urushib ketsa albatta baqirishni boshlaydi va shovqin darajasi baland bo'lgandan keyin robot qo'rqishni boshlaydi ya'ni ozgina qo'llari titrab sal orqaga yurishni boshlaydi sekin sekin shu his hayajonlarni ustida ishlayapmiz juda judayam kerak bo'ladigan narsani joylabsizlar ya'niki qo'rquvni agarda u ofitsiant bo'ladigan bo'lsa shovqin ko'tariladigan bo'lsa birinchi bo'lib qo'rquvni bilish kerakda yaxshi narsa ixtirochi uchun har bitta uni detali ahamiyatli bo'ladi lekin savol shu kabi robotlarni yangi avlodlarni yaratishda eng asosiy ustuvorlik bugungi kunda ta'lim muassasalari yoki odamlar jamoat ko'p tashrif buyuradigan joylarga marketingdan tashqari milliylik brendini ham taqdim eta oladimi sizlarning ixtiroyingiz ta'lim muassasalarida kirdi chiqdisida magazinlar bor super gipermarketlar bor uylar yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayman odamdan yaxshiroq tushuntirib bera olmaydi men boshqacha fikrdaman ya'ni kim odamdek tushuntirib beriish shart emas man aytmoqchimanki milliy brend degan paytda mana bu multfilm qahramonidan biz o'zimizni milliy qahramon yasab qo'ya olamizmi degan fikrni unaqa bo'lsa albatta xohlagan formani chiqarishni o'rganib oldik odamni yuzidek ham birga bir chiqara olamiz silikondan shu jag'lari qimirlaydigan ko'zlari man gapirayotgandek qoshim ko'tarilyapti robotni ham xuddi shunaqa qoshlari ko'tariladigan bir odamsimon ham qilsa bo'ladi Uh, lekin uh, bir narsasi bor odamlarga qiziqish kam uyg'otar ekan ya'ni gumanoid yeah. de uh, yani e, yani <laughs> man o'zimni yuzimdak qisam ko'p joyda shu narsani so'raganimda taklif qilganimda e manga shu robot ko'rinishioi odam ko'rinishi kerak emas o'zimga o'xshagan ikkinchimni ko'rsam g'azablanaman deydida o'shaning uchun robotga o'xshagan bo'lsa shuning uchun hozircha odamsimon yuzlarni ishlamay turibmiz ko'pincha E, faqatgina shu robotga o'xshaydigan şey robotlar ustida ishlayapmiz <laughs> xayrli bo'lsin bugun e, yoshlar jamoasi nima bilan band ya'ni kim turin politexnika universitetini e, bugungi hayotida ixtirolarni e, tutgan o'rni ya'ni kim ko'pmi ixtirochilar ixtirochilar ko'p ko'p ko'rgazmalarda 70% ni 100% foiz Politexnik universiteti egallab keladi ya'ni yangi ixtirolar talabalarga yaratilgan sharoitni qo'rqmasdan aytsam bo'ladi berilayotgan innovatsion rivojlanish vazirligi va turim politexnika o'zini moliyalashtirishini orqasidan talabalar har bir ixtirochini eng kamida prototip darajasigacha yetkazib olyapti ana ko'ryapsizlarmi muhtaram ekspertlar baribir ko'p narsa laboratoriyaga borib taqalyaptida qilingan baza borki bularda bitta narsa quvontiradigan jihati aynan imkoniyat borligi uchun g'oyalar takliflar fikrlar vujga kelyapti uni ishlanmalari paydo bo'lyapti yo men xato qilyapmanmi yo'q to'ppa to'g'ri aytasiz va en mani o'zimni uh, ko'rishim bo'yicha o'sha universitetni boshqarayotgan odamdan ham ko'p narsa bog'liq ya'ni har bir talaba oldiga chiqqan loyihasi bilan bo'ldi yaxshi mana mana shu yerga qo'yaman kechroq o'qib chiqaman desa boshqa narsayuq kel o'tir shu šu stolda shu loyiha haqida gaplashamiz agar o'zim yordam bera olmasam mana shu mana shu mana shu tashkilotlarga chiq mana sanga sharoit mana sanga laboratoriya koprach... <laughs> ishla desa ko'proq ishlayotgan talalarmn fikringizga qo'shilaman biz e, sudy ekspertlariga yuzlanamiz bu yerda e, ikkita narsaga men e'tibor qaratmoqchiman birinchisi mana shu ixtirochilikni hammaga yoyish bizda e, ixtirochi deganda juda katta odamni fikrmiz sanoqli to'g'ri chunki shunday bo'lishi kerakki har bitta odam ixtirochi bo'lishi kerak men o'zim hayotda misol keltirishim mumkin bir yahudiy e, ya tanishimiz bor polat simdan setka yasaydi to'rt shu bilan muloqot qilyapman oddiy ishchi ming xil usulni bilaman deyaptida faqat qaysi eng iqtisodiy odamlar <laughs> qaysini so'raydi agar birorta iste'molchi kelib boshqa turini so'rasa uni ham qilib beradi bizda ko'p hollarda ishchi ham rahbar ham bitta qolipga tushgan uni qimirlata olmaydi ha ana boshqa narsani so'rasa uni demak ixtiro qilish yoki yangilik qilishdan pul topish kerakligini har bitta odamga singdirishimiz kerak juda ko'pchilik odam ixtironi biladi bir yangilik qilgan lekin uni oxirigacha yetkaz olmaydi ikkinchi muhim masala jamoa bo'lib ishlash bu ixtiro yaratayotganda jamoa bo'lib ishlash juda muhim rol o'ynaydi sababi masalan oddiy mana g'ishtni yasaydigan bo'lsak uni formasini hammasini bitta odamni fikri yetolmaydi uni hali rasmiylashtirish masalasida emas o'shani ixtiro shakliga keltirish uni formalai shakli tarkibini himyoviy tarkibini o'rganish bularda ham jamoa bo'lib ishlash bizda ko'pchilik hollarda yetishmayapti i ko'pchilik ixtirochimiz bitta narsa bor o'zi qilgan narsani iloji boricha yashiradi to pishmaguncha birov o'g'irlab qo'yadi deb o'ylaydimi bilmadim lekin mana shu jamoa bo'lib ishlaydigan bo'lsa yetti yilga ketadigan ixtironi tezlashtirish imkoniyatlari ham bo'ladi to'g'ri lekin fikringizda jon bor ko'pgina ixtirochilar menimcha meni g'oyam meni tashabbusim boshqa odamning nomi bilan chiqib ketmasin degan fikrga ko'proq yondashsa kerak chunki sharq individualizmi degan tushuncha ham borda lekin jamoaviy o'yinga kelgan paytda haqiqatdan murosaga kelish sal qiyinroq uloq kimning qo'lida ketadi shu bosh masala bo'lib qoladi o'nta odam shu loyihani ustida ishlasayu bitta odamni nomi chiqib ketib qolsa ana ko'ring tomoshani kelgin xohlaymizmi xohlamaymizmi dunyo miqyosidagi yangilik bo'lishi uchun albatta jamoa bo'lib ishlamasak bo'lmaydi iloji yo'q yo'q bitta odam u masalan oddiy maqola qilish masalan ham ixtiro qilib uni maqola qilishga odamni jismoniy kuchi yetmaydi ko'p hollarda bizda shunday bo'lyaptiki ixtiro qilish haqida grant olish haqida xo'jalik shartnoma qilish haqida o'sha ishlarni bajarmagan odamlar bizga topshiriq beryaptida a qachonkish <laughs> qcon o'sha topshiriq beradigan odam mohiyatini bilsa <laughs> edi <laughs> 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 ko'p muammolarimiz hal bo'lardi masalan patent masalasida butun dunyoda tezlashtirgan patent endi bizda ham sekin sekin it agentlom tezlashtirgan patent masalasiga ham ko'rildi lekin ko'p hollarda ikki yillab yotadi mana hozir aytyapmiz rossiyada bir oyda olish mumkin ikki oyda olish mumkin xorijda ham xuddi shunday

lekin haqiqiy o'sha ixtirolarni tekshirishga man uni gaplashganman mutaxassislar bilan anchagina vaqt ketib qoladi uni tan olish kerak lekin byurokratik narsalar to'siqlarimiz ham bor uni ham tan olishimiz kerak oddiy misol mana shu uskunani biz o'sha turli xil etaplardan o'tkazishda ham masalan tekshiruvlar işte o'tkazishda ham anchagina vaqt sarflab qo'ydik yeah. misol uchunda lekin dunyoda bor lekin aslida bu yevropa sertifikatiga ega tezlashtirilgan o'n besh kunda o'tishi kerak lekin tan olish kerak endi o'ziga yarasha hujjatlarni tekshiruvchi o'sha mutaxassislarimiz deymizmi ularni yaxshi ishlamasligi o bu aslidat o'sha qonun qoida tartiblar yaxshi qilingan lekin uni amalga oshiruvchilar uni ijrosida aslida muammo qonun hujjatlarimizda gap so'z yo'q rahmat demak yuqorida anglaotganimiz shahnur biz ko'p fikr almashgan paytda ya'niki bu kursga tayyorgarchilik ko'rish jarayonida ixtirochilar to'g'risida fikr yig'dik ko'plarda qat'iyat bor ishonch sal sustroqmikan bugungi kunda istiqbolli loyihalar ustida ilmiy izlanish olib borayotganlarni barchasini qo'llab quvvatlashni va bularni birlashtirishni bir maydoni kerak menimcha albatta bu birinchi navbatda siz bilan bizni ya'ni jurnalistlarimizni ham vazifasi bugungi kungidek o'sha innovatorlarni yig'ib kelib bir joyda fikrlarini eshitib va ommaga taqdim etishda ham gap ko'p va uh, bugun uh, fikrlarni eshitib ko'rdim uh, bu narsalar ko'pi asli uh, uh, g'arbda yoki yevropada paydo bo'lgan bo'lsa lekin uh, bir narsa borki uh, yangicha ishlatish usulini topish ham bu innovatsiya hisoblanadi yangicha operatsiyalar yangicha programmalashtirish yangicha yondashuv ham bu innovatsiya hisoblanadi ya'ni moddiy texnik bazasiga e'tibor qilishimiz kerak emas masalan matematika qadimgi hindistonda paydo bo'lgan bo'lsa al xorazmiy bobomiz uni cho'qqiga olib chiqqanlar yoki bo'lmasam tibbiyot deylik yunonistonda suqrot boshlab bergan bo'lsa fan sifatida bobo bobokalonimiz ibn sino uni cho'qqiga olib chiqqan yoki bo'lmasam islom arab olamida paydo bo'lgan bo'lsa al buxoriy at termiziy bobolarimiz uni cho'qqisiga olib chiqqan hozir bugungi kundagi ushbu narsalar ham qachondir paydo bo'lgan bo'lishi mumkin lekin yangicha yo'nalish bilan yangicha yondashuv bu xalqimizga xos narsa ya'ni buni ishonchsizlik deb bo'lmaydi buni jamoalashib ishlasak ko'pchilik bo'lib yana ham tadbirkorlarni ham shu joyga chaqirib ommaga taqdim etsak effekti yuqori bo'ladi albatta bu natija beradi biz yangi o'zbekistonning yangi istiqbollari to'g'risida so'z yurityapmiz buni boshladik joylarda e, har bir ilm maskanlarida bugungi kunda ko'pgina olimlarimiz yosh izlanuvchilarimiz tomonidan qilinayotgan barcha ishlar xayrli bo'lsin bu o'zbeklar tomonidan bu o'zbekistonliklar tomonidan bu o'zbek jamiyati tomonidan ertangi kunga bo'lgan ishonchni bir belgisi ya'nikim ixtirolar bor ekan olimlar bor ekan yurtda ilm fan taraqqiy topib bormoqda mana shuni so'ndirish kerak emas ishonch va qat'iyat esa ertangi kunimizga bo'ladigan bizni o'ziga xos avansimiz shunda o'z oldimizga qo'ygan maqsadga albatta erishamiz biz yana ko'rishamiz va bu rukundagi bu mavzudagi ko'rsatuvlarni hali kengaytirib boramiz ko'pgina yosh olimlar ixtirochilar ko'rsatuvimizning qahramonlari bo'lishadi va ular tomonidan ixtiro qilingan mana shu kabi vositalar mamlakatga nima berish haqida batafsil ma'lumot berishda davom etamiz sog' bo'ling biz